Ustoz, kız bola her sefer ko'chaga chiqishda otasidan izin so'rashi shartmi yoki onasi ruxsat bersa kifoyami? Otasiga aytmay ko'chaga chiqqan qizni ham ayol eridan so'ramay chiqqan kabi farishtalar la'natlaydimi? Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Endi bu narsa urf-odat bo'yicha masalan otadan so'ralinadigan masofalar bo'ladi va so'ralmaydigan joy bo'ladi. Misol uchun urf-odatda qiz bola masalan tashqariga quduqdan suv olib kelishga chiqmoqchi bo'lsa, otasidan so'ramaydi. Chunki umumiy ruxsat berilgan bo'ladi. Otasi biladi uni. Masalan, qizi chiqib suv olib keladi, qizi chiqib bir ishlarni qilib keladi. Uni biladi ota. Lekin uzoq bir masofaga safarga yoki boshqa shaharga ketishi, bir joyda yotib qolishi borib, masalan, bir qarindoshinikiga ketib, o'sha yerda qolib ketishi. Bunaqangi narsalarda urf-odatda ota albatta ruxsat berish kerak bo'ladi. Otani ruxsat bilan qilish kerak bo'lgan narsani buni qilish kerak bo'lgan narsalarda hozir aytganimizdek o'zi urf va dalolati o'zi buni me'yori buni. O'shanday otani ruxsati kerak bo'lgan joylarda otani ruxsatisiz chiqib ketsa bu albatta bu qiz otaga osiy bo'lgan bo'ladi. Ya'ni farzand otaga osiy bo'lishi gunoh bu. Lekin farishtalar uni la'natlaydi degan narsani bilmadim. Bu hadis o'zi er haqida kelgan. Lekin uni otaga qiyoslaymizmi yo'qmi bilmadim. Ya'ni u darajada ya'ni farishtalar uni la'natlaydi deyvorish qiyin masala bu. Chunki bu masalada men haligi nima qilsa qilsin, men uni qilmayman demaydi-da bolani holatidan kelib chiqqanda u xotinning holati erga bo'lgan holati boshqacharoq holat, farzandning otaga bo'lgan holati boshqacharoq holat va yana uni onasini ruxsat berib qo'ygan joyi ham bor. Avvalambor o'zi er-xotin bu narsalarda bir ittifoqqa kelib olish kerak. Xotinda farosat bo'lish kerak. Otasini norozi qilib qo'yotgan, erini g'azablantirib qo'yotgan ishni qilmaslik kerak ayol kishi. Ayol kishi bilish kerak, erkak kishi nimadan rozi bo'ladi, nimadan norozi bo'ladi. Mana bu narsalar, ya'ni bu narsa oilani birligi uchun, farzandi kelajagi uchun, ayol kishi uchun juda muhim narsa bu. Ya'ni erni kayfiyatini, erni holatini bilishi, nimani yaxshi ko'radi, nimani yomon ko'radi, nimadan rozi bo'ladi, nimadan norozi bo'ladi bu narsani ayol kishi bilish kerak. Lekin farishtalar la'natlash masalasini bilmadim, buni qiyoslash og'ir masala buni. Bu narsa deyish qiyin. Lekin hammamiz bilgan narsa shuki, farzand otaga itoatda bo'lish kerak. Lekin mayda narsalar bo'layotgan bo'lsa, hamma narsaga izn so'rash kerakmi desa, agar ota izn so'raysan, quduqqa chiqmoqchi bo'lsang ham izn so'raysan desa, albatta otadan izn so'rash kerak. Lekin oddiy holatlarda masalan, ota umumiy izn berib qo'ygan bo'lsa, hatto xotiniga ham masalan, xotin ham uydan chiqishda erdan izn so'rash kerak. Lekin bir xil erlar bo'ladi, xotiniga yengil bunday chiqib kelishlarga do'kondan bir narsa olib kelish yoki bir qo'shnisinikiga o'tib suhbatlashib kelish, mahallasida yurish, kirish chiqishlarga ruxsat berib qo'ygan bo'ladi. Har nimasida chiqishida telefon qil yo bir chaqir, ruxsat ber, men ham endi ko'chaga bir chiqib supurib qaytib kirmoqchi edim deb bezovta qilaversa erini bu ham masalan emasda masalan odob axloqdan emas bo'lgan narsa bu. Xullas, ya'ni ota agar umumiy ruxsat berib qo'ygan bo'lsa, buni zarari yo'q. Agar ota meni izdimsiz chiqma degan bo'lsa, otaga itoat qilish kerak bo'ladi. Vallohu a'lam.